در ملت کی هستی؟ بلند aytinglar. در ملت ابراهیم خلیلulloh bo'lsang, mehmonga ikrom izzat qilishlikni janobi Ibrohim Xalilullohning qissasidan esa Qur'onidan o'rganing. Avvalaki mehmon kelgan pillabizga peshonamiz turish. Uzoqroq bo'lganda aytsangizki, bor bu kallaxo'rda zormonda keldi deysiz yana. Qancha qabzi ruh bo'lamiz, qancha peshonalarimiz turish bo'ladi. Ikkinchisi o'yga kelgandan so'ra ham agar kasoyiki bor o'ylari yaxshiroq, muraffa'dir, behtarroqdir, manzili duv seni taylafda, bu mehmon bechora och, bu birin manzillarga aylantiradi ko'rsatsa. Avvalin bor kelib o'tirganda sohib faziroyiga 1-2 daqiqa o'yishlaysiz, aytadi sohib choy omada bo'libdiki, manzili duga bechora chiqadi, mehmon shonam qadifa, och 2 ro'zdan beri u ham kelgan mehmon. Manzili duga ham chiqdi, bir necha daqiqa choy nimani ichib o'tdi degar, aytadi sohib nonni balandki manzilga omoda qilibdilar. Balandki manzilga ham bechorani chiqaradi, qarib ham shonasiga oyog'iga tegadiki, qarib ko'zinadi ustiga yiqilsa, ochdi bechora. Bu nima ish qiladi? Faqat ta'mirotini ko'rsatadi, bir dafa qanini nondan to'yg'azishlikda. Va uchinchisi ham nima ish qiladi? Mutoji bo'linglar, mehmondan Ibrohim Xalilulloh so'ramaydilarki, sohib non yebsin yeganingiz yo'qmi? Qurboni bo'lsam o'sha qadimki oq saqqol otalarimizda yana ham berga bir gaplari sodiq bo'ldiki, nonni so'rab bergandan ko'ra urib bergani yaxshi deganlari. Bularni saqqollariga odam pido bo'lsa, men hamisha aytaman aziz nasl javonlar, har bir gapiki bular sandalini ko'ziga o'ltirib aytibdi, agar rishasini topaman desangiz, yo Qur'ondan topasiz, yo hadisdan topasiz. Allah subhanahu va taolo Ibrohim Xalilullohni borasiga aytadiki, vaqtiki farishtalar keldi, qalu salaman. Janobi Ibrohim alayhisalom aytdiki, qala salamun. Fama labitha an jaa bi'ajlin harid. Subhanalloh. Andakkina vaqt o'tmadilar, bora solib birgina yaxshigina o'jaychasi bor ekan, biryon qilib yaxshilab rushshi deysiz yo qavurdoq deysiz. Shunday bir narsa tuzatib ollariga kelib qo'ydi. Aynal qura va ashjariha, qarya qayerga u, daraxtlar qayerga? Ayna samau val arz, osmon nerga u, zamin nerga? Ayna millati Ibrohim va ayna Ibrohim? Ibrohim qayerga u, millati Ibrohim qayerga ki na'ram urabizki mashallah nima biz deb در ملت کی هست deganda Ibrohim Xalilulloh. Izzatu ikromi mehmonda janob Ibrohim Xalilullohdan o'rganing. Jamoat tablig'i birodarlar bir gaplari bor. Aytadiki, salom ro om kunid, dastorxon ro kalon kunid, shab xesta qiyom kunid, ba salomati dohili jannat shovid. Mana tikitingizni ham qo'lingizga beradilar mashallah. Ammo bir narsaga ishora qilaman. Mehmon aziz, siz ham ozor aziyat bermaydiga xonadon. Ola ham bir o'zga kelibdi, ertasiga ham ko'ring shonasi qadifasiga sohib shahargasiz degan. O shaharga bo'ldi, beymona emaski buni farsh tuzatsang, shaharga beymona emaski ozor aziyat bersang. Bir dafa kelding bas degan. Bu mardi bechoraki bor oxir aziyat jonidan to'yganlik jihatdan aytgan ekanki, sohib markabingiz ketdi debdi. Markabini yeshib qo'yib o'g'liga aytdiki, yeshib qo'yib sobat kelmaydi. Markabingiz ketdi degan pillasiga markabni kaytdan chopaladi deydi. Kala kapshini mardaydi o'yga qo'yib ketdi. Aytdi, men pas markabni olib kelaman, kapshni shu yerda to'xtasin. Mehmon ham buncha ozor aziyat bermasa degan. Mardaydi o'yiga mehmon kelib ekan, xotiniga aytdiki, bor nima ish qilamiz? Va xudoki bu chiqayotganga o'xshamaydi. Har kimning o'z xonadonasiga bir barnomasi bor, ishi bor, bir ma'muloti bor o'ziga loyiq. Aytdi, beshar biz ish qilamiz. O'sha charagini yo o'sha qadimiki yozlatir balolarki bo'laydi har qaysi otamizga birdan, shundan bir payr qilgin avlini o'rtasidan. Vaqtiki shu ishni qildi, mehmon so'radi, aytdi, sohib xayriyatlikmi? Aytdi, xayriyatlik bo'ldimi? Shu hamsoyaniki mehmon kelgan edi. Shu nojavon mard shugina farzandga ham tupancha bilan o'ldirib edi. Hamsoya aytmadiki, "Oh, ur o'ziki agar o'yinga mehmon kelmasa." Sohib darvozadan kessam bo'ladimi? Aytdi, "Yo'q, imkoni yo'q, darvozadan kessangiz panjaradan taylang." Panjaradan tayladi, xotiniga aytdiki, "Bor, falonining onasi xo'sh ob holinga ikkita kapsh foyda qildi, shora qoldi kapshi, bali ketdi."